O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2022 yil 12 iyuldagi 316 sonli qarori ijrosini ta'minlash hamda transport vositalari va piyodalarning xavfsiz harakatini tashkil etish maqsadida Surxondaryo viloyatidan bir qator amaliy ishlar amalga oshirilmoqda. Xususan, ko'pdan beri muhokamalarga sabab bo'layotgan xalq tili bilan aytganda Zif Tekstil, ya'ni Ibn Sino va Yangi O'zbekiston ko'chalari kesishmasida yangi svetofor obyekti qurilib, ishga tushirildi. Ushbu svetofor obyektimiz alohida tartibda ishlovchi svetofor qurilmasi hisoblanib, har bir yo'nalish uchun alohida yo'l ochib beradi va bu orqali transport vositalarining xohlagan yo'nalishda erkin harakatlanishiga sharoit yaratib beradi. Bundan tashqari, piyodalarning xavfsiz harakatini ta'minlash maqsadida piyodalar o'tish yo'lakchalari chizildi. Bundan tashqari, ushbu svetofor obyektimiz 201 va 204 yo'l belgilari bilan ham jihozlandi.